Kuni kecha 11 fevral kuni muhtaram prezidentimizning tarixiy qarorlari imzolandi. 58-qaror. Bu qarorda Navoiy viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishni jadallashtirish, tadbirkorlikka katta urg'u berish, ularga tadbirkorlarga muhim sharoitlar yaratib berish, tog'-kon metallurgiya sohasini, geologiya sohasini rivojlantirish, agrosanoat sohasini rivojlantirish, turizmni rivojlantirish sohalariga qamrab oladigan muhim qaror imzolandi. Aholimiz uchun eng katta tarixiy qaror hisoblanadigan bo'lib, ishsizlikni yo'qotish, kambag'allikni yo'qotish bo'yicha eng muhim qaror hisoblanib, kelajakda xalqimizning farovonligi uchun xizmat qiladigan ajoyib qaror bo'ldi. Biz deputatlar mana shu mas'ullarimiz bilan birgalikda ushbu qarorning ijrosini ta'minlashda birgalikda mehnat qilamiz. Muhtaram prezidentimizga, bizning yurtimizga, xalqimizga bildirayotgan e'tiborlari uchun chuqur minnatdorchilik bildiramiz.